Hürmetli tabii gaz istemovçuları, sizlerini Termiz tuman gaz ta'minoti bo'limi ogohlantiradi. Havo haroratining keskin sovishi natijasida aholining tabiiy gazga bo'lgan talabi ortadi. Shunday holatlarda nostandart gaz jihozlaridan foydalanmang. Gaz plitani yoqib qo'yib, xona ichini qizdirmang. Gaz hidini sezsangiz 104 raqami orqali mutaxassisni chaqiring. Bu o'zingiz va yaqinlaringiz salomatligi kafolati ekanligini yoddan chiqarmang. Yaxshi start. Yaxshi start. Yaxshi start. Tejamkor g'arlikaning afzallik taraflari o'shanda. Bo'lmasa bu gaz xodimlari kelishdi. Kelishib, maslahat berib menga mana shuni o'rnatishga ana qilishdi. Rozi bo'ldik, shuni o'rnatdik. Oldin o'tganlari eski qo'l bola garalliklardan qo'l o'shani ishlatar edik. Juda gaz ko'p ketar edi. Masalan, shu bir sezonda, bir qishda o'zida 2 million, 3 million, shundan ham ziyod pultelar xarajat ketar edi. Keyin mana shu raygaz xodimlari kelib maslahat berishdi, mana shuni shunaqa qiling aka, shunaqa qilaylik deganda, baqir rozi bo'ldik, olib kelib shu o'rnatib berishdi. O'sha tejamkor yangi chiqqan garilkalar bor ekan. Shularni o'rnatib berib, kimda chaqmoq toshi ham bor ekan, knopka bilan bosiladigan. O'sha narsalarni hammasini qo'yib berishdi. Mana hozir xavfsiz. Gaz juda yaxshi yonadi, ham issig'i ham zo'r, ham past, juda foydasi katta. Bizga ham puldan ekonom bo'lyapti. Ancha yaxshi. Oldin masalan bir kunda 35, 40, 42 yonar edi. Hozir mana 8, 7, 9 kuba yonyapti. Uncha ko'p yonmayapti. Juda ekonom yaxshi ekan. Mana shu mahalla do'stlarimizga bir maslahatimiz shu bo'ladiki, mana shu garilkalardan o'rnatishsa ham cho'ntakka foyda, ham xavfsizlik, ham ekonom juda bir yaxshi ma'qul, ham issig'i ham juda ma'qul bo'ladi. Hozir kunda Termiz tuman gaz ta'minoti bo'limi xodimlarini aholi xonadonlariga uyma-uy kirib, energiya tejamkor garelkalarni o'rnatish bo'yicha targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Shu bilan bir qatorda is gazidan zaharlanish, yong'in holatlarini oldini olish bo'yicha ham profilaktika ishlari olib borilib, texnik ko'rikdan o'tkazish ishlari amalga oshirilmoqda. Qo'lbola garelkalardan energiya tejamkor garelkalarni afzalligi shundaki, bu gazni chala yonishini oldini oladi hamda to'liq yonadi gaz bunda. Aholi xonadonlariga kirganimizda turbalarni teshib-teshib garelka sifatida foydalangan, u gazni chala yoqardi ham deganda ko'p ishlardi. Isitish hajmi kam edi. Hozirda bu garelkalar chala yonmaydi, to'liq yonadi gaz bunda, hamda isitish hajmi yaxshi, ham energiya tejamkor garelka hisoblanadi. Masalan, bu yarim tunda gaz o'chib qolsa to'satdan, keyin yana qayta gaz yongandan keyin bu gaz chiqayotsa, bu avtomatik tarzda bu klapani yopadi bu. Hamda aholiga xavfsiz hisoblanadi.